O'rmondagi seriyali qotil. Yilning 12-iyul sanasida Germaniyaning Lüneburg shahri sharqidagi Gördi o'rmonidan piknikka chiqqan er-xotinning jasadi topiladi. Ularning qotili shu darajada sovuqqon ediki, politsiya jinoyat izlarini qidirish bilan band bo'lganda, u keyingi o'ljani ovlash uchun otlanadi va uni topadi ham. Tez orada Lüneburgda badavlat biznesmenning ayoli ishsiz yo'qoladi. Ammo Gördi o'rmonidagi qotillik sabab uning g'oyib bo'lishiga kamroq e'tibor qaratiladi. Bu juda katta xato edi aslida. Oradan deyarli 30 yil o'tib ma'lum bo'ladiki, aynan ushbu ishda Germaniyani dahshatga solgan g'ayrioddiy qotil shaxsini aniqlovchi yechim yashiringandi. U butun mamlakat shimolini qo'rquvda ushlagan holda qotilliklar sodir etardi. Faqatgina singlisini yo'qotgan tergovchi tufayli jinoiy ishlar ochiladi. Yaqinlarini yo'qotgan oilalar o'z savollariga javob topishadi. Yilning 15-avgust kuni Wolfgang Lizav idorasida telefon qo'ng'irog'i jiringlaydi. Undan esa yig'lagan holda "Onam yo'qolib qoldi" degan ovoz eshitiladi. Bu Wolfgangning 41 yoshli singlisi Birgit Mayerning 20 yoshli qizi Yasminning ovozi edi. Wolfgang uning singlisi qizini tashlab shunchaki g'oyib bo'lishi mumkinligiga ishonmasdi. To'g'ri, Yasmin endi yosh bola bo'lmasa-da, u onasi bilan juda yaqin edi. 1989-yilda Wolfgang Gamburgdagi jinoiy politsiya bo'limini boshqarardi. Lekin shunday nufuzli shaxs ham Lüneburg politsiyasi tomonidan singlisining g'oyib bo'lishi bo'yicha chuqur surishtiruv va tergov ishlarining olib borilishiga erisha olmaydi. Birinchidan, Lüneburg politsiyasi qo'shaloq qotillik surishtiruvi uchun bor kuchini safarbar qilgandi. Ikkinchidan, bu ishda Birgit Mayerning eri Harald Meyer asosiy gumondor bo'lgani bois ham politsiya ishga biroz beparvo yondashadi. U poligrafiya sohasida badavlat biznesmen edi. U Brigitte bilan g'oyib bo'lishdan bir necha oy avval ajrashgandi. Chunki u endi boshqa ayol bilan uchrashayotgandi. Eri bilan ajrashayotganda hech qayerda ishlamaydigan Brigitga oilaviy ajrim qattiq ta'sir qiladi va alamini spirtli ichimliklardan ola boshlaydi. Biroq 1989-yilning 14-avgust kuni Brigitte erini tabassum bilan kutib oladi. Harald esa uning yoniga ajrim shartlarini kelishib olish uchun kelgandi. Brigitte ham go'yo hissiyotlarini ancha tutib olgandi. Natijada ular xotirjam tarzda ajrim shartlarini muhokama qilishadi. Brigitte 500 ming nemis markasini olib, oilaviy uyidan Lüneburg yaqiniga ko'chib o'tishga rozi bo'ladi. Keyingi kuni ular notariusga borishga kelishib olishadi, ammo ertasi kuni ertalab Yasmin onasi g'oyib bo'lganligini birinchi bo'lib aniqlaydi. Uning Opel kabrioleti garajda bo'lib, o'zi esa hech qayerda yo'q edi. Keyinroq esa uning hujjatlari ham yo'qolgani ma'lum bo'ladi. Brigitte uyi yaqinidagi poyabzal izidan tashqari jinoyatning zarracha belgisi aniqlanmaydi. Haroldga ko'ra, kecha odatdagidek o'tgan va ular tortishmagan. Eri ketgandan so'ng Brigitte onasi va qiziga telefon qilib, uchrashuv yaxshi o'tgani va ular tortishmagani haqida so'zlab beradi. Biroq Haroldning bayonotnomalariga qaramasdan, politsiya 500,000 markani bermaslik maqsadida ayolidan o'zgacha yo'l bilan qutilgan deb o'ylaydi. Harald Mayer hozir ham ayoli ishsiz g'oyib bo'lgan uyda yashashda davom etmoqda. U Brigitte doimo ishonchli do'st bo'lib qolganligini eslaydi. Ammo ko'pchilik Brigitning avval g'oyib bo'lishi, keyin esa vafot etishida aynan Haroldni ayblaydi. Bu haqda muntazam gapirishadi.
Uning do'stlari Harold u Brigitni o'z avtomobilida qayergadir olib ketmaganmi yoki motorli qayiqda ketayotib dengizga cho'ktirib yubormaganmi qabilidagi savollar bilan yuzlanishardi. Hatto o'z qizi Yasmin ham otasiga ana shunday savol nigohlari bilan qarardi. Politsiya gumoni to'g'ri emasmikin deb o'ylardi. Faqatgina Wolfgang Zilaf Haroldning singlisi g'oyib bo'lishida aybdor emasligini tushunardi. Chunki ular Brigitte bilan pul masalasida hech qachon tortishmagandi. Harold Brigitte'ni uchratganda u chiroyli kiyingan va biroz sarxush edi. Brigitte g'oyib bo'lishidan 6 hafta o'tib, Haroldda nima bo'lganligi haqida birinchi shubha paydo bo'ladi. Brigitte hamkasbining ta'kidlashicha, o'sha kuni ayol qo'shnisining bog'boni haqida gapirayotganini eslaydi. Uning aytishicha, u Brigitning eshigini taqillatib, o'zini tanishtirgan va kerakli manzilga qanday borishni so'ragan. Hatto buni o'zi ham bilgan bo'lsa-da, Harold o'sha kuni qo'shnisining uyidagi ziyofatni eslaydi. U yerda o'sha bog'bon ham bor edi. Sokin va xotirjam ko'ringan bu odam sarg'ish sochli, yuz tuzilishi yoqimli bo'lib, ko'z qarashlari odamni cho'chitib yuborardi. Uning bu qarashi hatto Haroldni ham qo'rqitib yuborgan. Endi ma'lum bo'ladiki, Brigitte ham u bilan o'sha kungi ziyofatda tanishib qolgandi. Brigitte o'sha kuni ko'p ichib yuborgan natijasida bog'bon uni uyiga eltib qo'yadi. Shu tufayli Harold Brigitte'ning yangi tanishi haqida politsiyaga xabar qiladi. Kurt Werner Wichmann ismli ushbu odam bog'bonlikdan tashqari qabristonda ham ishlagan. Chiroyli ammo juda xavfli yigit edi. Hatto bolaligida u yosh bolali onaga pichoq bilan tahdid qiladi. O'smir yoshida esa sayohatga chiqqan qizni o'g'irlab, uni tahqirlab, o'ldirib qo'yishiga bir baxya qoladi. Ushbu qilmishidan so'ng u 5,5 yilga qamoqqa ravona bo'ladi. Tergovchilar Wichmann bilan shaxsan gaplashish uchun uni uchastkaga chaqirishadi. Politsiya uchastkasiga u qo'lqoplarda keladi va buni allergiyasi borligi bilan izohlaydi. Brigitte yo'qolgan kuni u uyda bo'lganligini aytadi. Ishdan keyin u butun vaqtini uyda o'tkazib, ko'chaga kuchugini aylantirish uchun faqatgina tungi 22:00 dan keyin chiqishi mumkinligini va bu 15 daqiqadan ortiq vaqtni olmasligini ma'lum qiladi. Uning gapini xotini ham tasdiqlaydi. Biroq Brigitte'ning yo'qolgan kuni Wichmann kasallik ta'tilida bo'lganligini aytishni negadir ma'lum qilishni xohlamaydi. Politsiyaga buni aniqlash qiyinchilik tug'dirmasdi, lekin qizig'i tergovchilardan hech biriga Wichmann gumondor bo'lib ko'rinmaydi. Ammo Wolfgangning ta'kidlashicha, hech bo'lmaganda dastlabki tergov boshlanishi kerak edi. Lekin bunday bo'lmaydi. Brigitte'ning akasi o'z hamkasblaridan qo'llaridan kelgan barcha ishni qilishayotgani, biroq natija bo'lmayotgani haqida tez-tez xabar olib turadi. Shu tarzda kunlar, oylar va yillar o'tadi. Toki bu ishga Lüneburgning yangi prokurori kirishmaguncha. Faqat 1993-yilga kelib, Brigitte g'oyib bo'lganidan 3,5 yil o'tibgina Kurt Wagner Wichmannga Brigitte Mayerni o'ldirganlikda ayblab, qarshi jinoyat ishi qo'zg'atiladi. 1993-yil fevral tongida politsiyachilar Lüneburg yaqinidagi g'ishli uy Kurt Werner Wichmann eshigini taqillatishadi. Eshikni uning ayoli ochadi. Ammo uyda Wichmannning o'zi yo'q edi. Shunda politsiyachilar tintuv qilish uchun orderni ko'rsatib, ishga kirishishadi. Is oluvchi kuchuk politsiyachilarni yerto'ladagi yaqindagina buzilgan devor oldiga olib boradi. Birinchi qavatda esa ular ovoz o'tkazmaydigan eshikni aniqlashadi. Kurtning ayoli esa eshik kaliti faqat eri va uning akasida ekanligini tushuntiradi. Politsiyachilar eshikni buzib ochishganda, u yerda ularni qurollar to'plami kutib turardi. Ikkita kichik kalibrli miltiq, revolver, ovoz pasaytirgich, o'q dorilar, elektroshokerlar, pichoq, uyqu tabletkalari, zanjirlar va qon izlari bo'lgan qo'l kishanlari yotardi. Politsiya ushbu buyumlarning barchasini musodara qiladi. Uyga tutash hududda esa temir qidiruvchi moslama ishlab ketadi. Ekskavator yordamida bog'dan butun boshli avtomobil qazib olinadi. U yorqin qizil rangdagi Ford kupesi edi. Uning orqa o'rindig'ida esa kriminalistlar qon izlarini topib olishadi.
Birozdan so'ng politsiya Lyuneburg yaqinida to'xtab turgan Wichmann nomiga rasmiylashtirilgan Volvo Golf mashinasini topishadi. Uning ichida yo'l kartasi, uxlash uchun qop-ko'rpa, termos va binokl bor edi. U yoki o'g'a yoki kimnidir kuzatish uchun mo'ljallangandi. Bir necha hafta davomida Kurt yashirinib yuradi, ammo 1993-yilning 15-aprel kuni Heilbronnadan ancha uzoq bo'lmagan qishloq yo'lida avtohalokat sodir bo'ladi. Politsiya mashinani ko'zdan kechiradi. Avtomobilda 2 nafar erkak va qurol bor edi. Shu bois ular politsiya uchastkasiga olib boriladi. U yerda esa mashinani boshqarayotgan haydovchi Kurt ekanligi, uning yonidagi odam esa uning kichik ukasi ekanligi oydinlashadi. U 1993-yili 25-aprel kuni qamoqxona kamerasida 43 yoshida vafot etadi. Politsiya ishga darrov nuqta qo'yadi. Sababi Germaniya qonuniga ko'ra vafot etgan odam tergov obyekti bo'lmasligi lozim edi. Ammo bu bilan hammasi yakun topmaydi. Tergovning davom etishi mamlakat tarixidagi eng dahshatli jinoyatlarning fosh etilishiga olib keladi. 2002-yilda Wolfgang nafaqaga chiqadi va singlisi bilan bog'liq ishga ko'proq vaqt va e'tibor qaratadi. U ish materiallari bilan tanishib, hayratda qoladi. Chunki barcha dalillar yo'q qilingandi. Hatto yer ostidan qazib olingan o'sha qizil rangdagi Ford mashinasi ham. Kurtning uyidagi yerto'la esa o'shandan buyon hech qachon chuqur tekshirilmagandi. Biroq Wolfgangga ko'ra dalillar saqlanishi lozim edi. Birinchidan, qotillik ishida vaqt chegarasiz aniq belgilanmaydi. Ikkinchidan, vafot etganlarga nisbatan tergov ishini olib bormaslik tamoyilini qo'llab bo'lmaydi. Chunki yana bir gumonlanuvchi bor edi. U Brigitning eri Harold. Uni oqlash yoki aybdor deb topish uchun barcha dalillarni o'rganish, Kurt qo'shnilarini so'roq qilish, umuman olganda politsiyachilar odatdagidek ishlashi lozim edi. Ammo dalillarni o'rganishning endi iloji yo'q edi. Shunga qaramasdan Wolfgang taslim bo'lishni istamaydi va sobiq hamkasblaridan guruh yig'adi. Ular birgalikda qotillik sabablari, voqeaning ehtimoliy rivoji va jinoyatchining xatti-harakatlarini muhokama qilishadi. Oxir-oqibat ularga Brigitning g'oyib bo'lishi ochilmagan boshqa jinoyatlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin degan fikr keladi. Ushbu nazariyani tasdiqlash uchun Wolfgang Wichmannning uyiga keladi. Yerto'ladagi yashirinxona 1993-yilda ochilgan paytdan buyon o'zgarmagandi. Xonada u odamlar yo'qolgani haqidagi teleko'rsatuvning ikkita video yozuvini topib oladi. Ular Brigit Mayer va Georgiyadagi qotillik haqida edi. Wolfgang shu zahoti Lyuneburg politsiyasini bu haqda ogohlantiradi, ammo bu bilan hech narsa o'zgarmaydi. Ish yillar davomida ochilmay qolib ketadi. 2015-yili Lyuneburg politsiya bo'limida rahbar almashadi. Wolfgang esa yangi boshliqni singlisining ishini ko'rib chiqish bo'yicha komissiya tuzishga ko'ndiradi. Komissiyani tajribali, sinchkov va so'nggi yillarda barcha ishlarni ocha olgan mutaxassis boshqaradi. U Wichmann uyidagi yashirin xonada topgan qo'l kishanlaridagi qon izlari yo'q qilinmagan bo'lib, Gannover laboratoriyasida saqlanib kelinayotganini aniqlaydi. DNK tekshiruvi esa ushbu qon izlari Brigit Mayerga tegishli ekanligini isbotlaydi. Endi esa Wichmann Brigitga qo'l kishanlarini taqib, so'ng uni o'ldirganiga hech qanday shubha qolmagandi. Tergovchining taxminicha, u Brigitni o'g'irlab, so'ng evaziga Haroldtan pul talab qilmoqchi bo'lgan. Lekin barchasi kutilganidek bo'lmaydi. Yana shunisi aniq ediki, odam o'g'irlashda kamida 2 kishi ishtirok etgan. Chunki o'sha kuni qo'shnisi mashina dvigateli shovqinini eshitadi. U yerda Brigit jasadi bo'lishi ehtimoli yo'q emasdi. Tergovchi Wichmann ishlagan payti qabristonda qazib olingan bir qancha qabrlarni o'rganadi. Lekin ular ichidan Brigit Mayer topilmaydi. Shunda Wolfgang Wichmannning oldingi o'tmishi bilan bog'liq ma'lumotlarni aniqlashga qaror qiladi. Ma'lum bo'lishicha, uning otasi qattiq qo'l bo'lib, onasiga va bolalarga muntazam bolta bilan tahdid qilgan. Yosh Kurt Warner Wichmann ijtimoiy muassasaga tushadi va yangi yil ta'tillaridan so'ng 1964-yili u yerga qaytib borishni istamaydi. Ammo qochib ketishi uchun unga pul kerak edi. Shu sababdan ham 14 yoshli bola
ota-onasining yosh er-xotindan iborat ijarachilari uyiga pichoq va fanar bilan bostirib kiradi. Bu paytda eri ishda bo'lib, uyda faqat uning ayoli yosh bolasi bilan birga bo'lgandi. Ayol fanar yorug'ligidan uyg'onib ketib qichqiradi. Shunda bola uni bo'g'ib hushidan ketkazadi. Undan keyin bolaga o'girilib, uni ham nimadir qilmoqchi bo'ladi, ammo fikri o'zgaradi. Afsuski, 1970-yilda yana bir qizdan ham omad yuz o'giradi. Kurt sayohat qilish uchun yolg'iz yo'lga chiqqan 22 yoshli qizni o'rmonga olib borib, tahqirlaydi. So'ng uni bo'g'ib hushidan ketkazadi. Keyin mashina bagajiga joylab ko'mishni rejalashtiradi. Biroq aql bovar qilmaydigan narsa sodir bo'ladi. Yukxonani ochganda o'ziga kelgan qiz undan qo'yib yuborishini va bu haqda hech kimga hech narsa demasligini ishontiradi. Ammo bir necha kundan keyin u hujum haqidagi maqolani o'qiganda tushunadiki, undagi voqealar noto'g'ri ko'rsatilgandi. U esa ayrim holatlarni to'g'rilash uchun politsiyaga boradi. Uning bu ahmoqona ishi uni 5,5 yil davomida qamoqxonaga ravona qiladi. Wolfgang Wichmannning qanday odam ekanligi, atrofdagilarning u haqda qanday o'ylashlari u uchun juda muhim bo'lganligini tushunadi. O'zining tashqi obrazini nazorat qilish Wichmann uchun shu qadar muhim ediki, buning uchun u sodir etgan jinoyatlariga iqror bo'lishga ham tayyor edi. Demak, u o'z qurbonlari yashirilgan joylarni ham nazorat qilishi lozim. Shu boisdan ham Wolfgang singlisining jasadi Wichmann uyida yoki uyining atrofiga yashirib qo'yilgan deb hisoblaydi. Achinarlisi, Wolfgang bir necha yil oldin Lüneburg politsiyasidan Wichmann uyiga sinchkovlik bilan qidiruv olib borishni so'ragandi, ammo unday qilinmagandi. Tergov guruhi rahbari o'z tajribasiga tayanib, Brigitte Mayerning jasadi u yerda emasligini aytadi. U bu so'zni aytayotganda Brigitte jasadi ustida turardi. Faqatgina beton plita tergov guruhi boshlig'ini Brigitte Mayer jasadidan ajratib turardi. Xolos. Wolfgang oradan yillar o'tib, Wichmann uyidagi garaj polini ko'chirganda, u yerda Brigitte Mayerning jasadi qoldiqlariga duch keladi. Tekshiruv Brigitning boshiga otilgan o'qdan halok bo'lganligini ko'rsatardi. Brigitte ishi ochiladi, ammo Wolfgang bu bilan to'xtab qolmaydi va o'z yaqinlari bilan bog'liq jinoyatlarning ochilishini kutayotgan boshqa oilalarni ham eslaydi. Wolfgangning qat'iyati tufayli 2017-yili 90-yillarda butun Germaniya shimoliy qismini qo'rquvda ushlab turgan Georgiya qotilligi ham va nihoyat ochiladi. Georgiya bu Lüneburg sharqidagi keng o'rmonli hudud hisoblanadi. 1989-yil iyulda Germaniya shimolida issiq quyoshli ob-havo turadi. Shu sababli salqin o'rmon bag'rida dam olishni istovchilar ko'plab topiladi. 1989-yilning 12-iyulida Brigitte g'oyib bo'lishidan 2 kun avval Georgiyada o'rmon mevalarini terayotgan 3 kishi achchiq shirin hidni sezadi. Hid manbasini topishga harakat qilib, ular qarag'ay daraxti ostidagi shoxlar orasidan odam qo'li chiqib turganligini ko'rib qolishadi. Ma'lum bo'lishicha, 1989-yilning 21-may kuni Gamburgdan kelgan er-xotin 51 yoshli Peter va 45 yoshli Ursula Reynold ochiq havoda vaqt o'tkazib, piknik uyushtirish uchun o'rmonga kelishadi. Biroq ikkovi ham shafqatsizlarcha o'ldiriladi. Shundan so'ng ularning tanasi hujum qilingan joydan uzoqroqqa olib borib tashlanadi. Er-xotin kiyimsiz bo'lib, ularni qotil yechintirganmi? Bunisi ma'lum emasdi. Qotil ularning ba'zi uchun mo'ljallangan korzinkasi, binokl va mashina kalitini oladi hamda o'sha mashinada u yerdan ketib yuboradi. Keyinroq esa avtomobil boshqa shahardan topiladi. Ularning yaqinlari juftlik g'oyib bo'lgani haqida politsiyaga xabar qilishadi, ammo 7 hafta qidirib ularni topisha olmaydi. Jasadlar issiqda ko'p vaqt qolib ketgani bois o'lim sabablarini aniqlash imkonsiz bo'ladi. Biroq tergovchilar o'g'irlik sodir etish maqsadida qotillik qilingan degan taxminni chiqarib tashlaydi, chunki qimmatbaho buyumlar jasadlarning o'zida qolgandi. O'sha paytlarda mobil telefon bo'lmagani bois o'rmon mevalarini terayotgan odamlar o'rmonchiga jasadlar haqida xabar qilishadi. U esa o'z navbatida bu haqda politsiyaga ma'lum qilishi lozim edi. Odamlarning jasadi Georgiyani o'lik o'rmon deb ataydigan nemislarni dahshatga soladi.
Undan ham dahshatlisi shundaki, politsiya Peter va Ursula jasadlarini ko'zdan kechirayotganda, qotil tergovchilardan atigi 800 metr narida yana bir juftlik hayotiga zomin bo'ladi. 12-iyul kuni Ganoverdan Georgiyaga 46 yoshli Ingrid Warmbier va 43 yoshli Bert Mihail Köping dam olish uchun keladilar. Ular ushbu o'rmonni yoqtirib qolishadi. Ular mashinani to'xtatib, 2 kilometrcha o'rmon ichiga kirishadi. Biroq ular ham shafqatsizlarcha o'ldiriladi. Qotil qurbonlarga tegishli fotokamera va mashina kalitini olib ketib, voqea joyidan ketadi. Keyinroq esa mashinada bir hafta harakatlanib, so'ng tashlab yuborilgani aniqlanadi. Ularning jasadi esa 2 haftadan so'ng tasodifan birinchi qo'shaloq qotillik bo'yicha olib borilayotgan qidiruv vaqtida topib olinadi. Jinoyat joylarini bir-biridan atigi 800 metr ajratib turardi xolos. Ammo keyingi testlar shuni ko'rsatadiki, birinchi qo'shaloq qotillik ustida ishlayotgan politsiyachilar o'zlarining joylashuvlari tufayli o'q ovozini eshitishmagandi. O'rmon mevalarini terayotib jasadlarni ko'rib qolgan odamlar bu haqda o'rmonchiga xabar qilish uchun shoshishganda ular yo'lda bir erkakka duch kelishadi. Biroq ular o'sha kunga erkakning taxminiy ko'rinishini eslab qolishgandi. U 40 yoshliga kelishgan, o'rta uzunlikdagi jigarrang sochli, ammo ko'zoynak va soqolsiz edi. Uning qo'lida sumka bo'lib, u bo'sh emasdi. Guvohlarning so'zlaridan kelib chiqqan holda uning fotorobiti tuziladi. Hatto u jinoyatga aloqador bo'lmasa ham. Ushbu qotilliklarning umumiy tarafi shunday ediki, ularning barchasi bitta hududdagi o'rmonda sodir etilgandi. Bundan tashqari qurbonlar o'rta yoshdagi juftliklar bo'lgan. Jinoyatchi har ikki holatda ham qurbonlarga tegishli narsalarni o'zi bilan birga olib ketardi. U voqea joyini o'z qurbonlari mashinasida tark etib, so'ng avtomobillarni uncha katta bo'lmagan shahar ichidan o'tgan temir yo'llarda tashlab ketardi. Ushbu ikki shaharcha ham Ganover-Gamburg marshrutida joylashgan bo'lib, politsiya ushbu jinoyatlar bir shaxs tomonidan sodir etilgan deb hisoblaydi. 1989-yilda Vihman 40 yoshda bo'lib, Georgiyadan 40 km uzoqlikda yashagan. Yashirin oshiqlar o'ldirilgan kuni u kasallik ta'tilida bo'ladi. Juftlik esa yakshanba kuni o'ldirilgandi. Kurt bu kuni ishga chiqmasdi. Biroq qo'shaloq qotilliklar bilan shug'ullanayotgan tergovchilar Vihmanning Georgiyadagi jinoyatlarga aloqasi borligini isbotlovchi dalillarni topa olmaydi. Shuningdek, u fotorobotdagi erkakka o'xshamasdi. Shu bois ham politsiya boshqa gumondorlarga e'tiborni qaratadi. Xususan politsiya ikkinchi qotillik jinoyatida qurbonning aldangan eri, xiyonatkor ayoli va ayolining tanishini bir yoqlik qilish maqsadida professional qotilni yollagan bo'lishi mumkin degan taxminni ilgari surishadi. Biroq yollanma qotil buyurtmani bajarishdan oldin tasodifan boshqa juftlikni o'ldirgan. Bu safar ham tergovchilarning qarori Wolfgangga tushunarsiz bo'ladi. Chunki u va uning sobiq hamkasblaridan tuzilgan guruh Kurtning Georgiyadagi qotilga o'xshashligini darrov fahmlashadi. Qotilliklarning shafqatsiz tarzda amalga oshirilishi, zo'rlik ishlatganlik holatlari, bularning barchasi Vihmanning qilmishlariga mos kelayotgandi. Yana bundan tashqari, bir necha yil avval Wolfgang Vihmanga tegishli maxfiy yerosti xonasidan Georgiyadagi qotilliklar namoyish etilgan teleko'rsatuvlar yozilgan video kassetalarni topib olgandi. Bundan tashqari, Kurt Brigitte Mayer haqida yozilgan gazeta maqolalarini ham to'plagandi. Yana shu narsa ma'lum bo'ladiki, erkak Georgiyada o'ldirilgan Bjorn Mikhail Köping yaqin qarindoshlari haqida ma'lumot qidirgani isbot ham topiladi. Ishga odatdagidek DNK tahlillari yakuniy xulosani beradi. Georgiyadagi qotil o'z qurbonlari mashinasini bir necha kun haydab yurish odati bor edi. Mashinalardan birida 3 ta soch tolasi va boshqa biologik materiallar ham topiladi. Ammo ushbu DNKlarni Kurt DNKsi bilan solishtirish uchun oradan 30 yil o'tib ketgandi. 2017-yil oxiriga kelibgina tahlillar natijasi ma'lum bo'ladi. Georgiyadagi 2 ta qo'shaloq qotillik ijrochisi bu Kurt Warner Vihman ekanligi oydinlashadi. Ushbu topilmadan so'ng Lüneburgda Vihman tomonidan sodir etilgan qotilliklarni taxmin qilish va qotil profilini yaratish uchun tergov guruhi tashkil etiladi. U yana 24 ta qotillikda gumon qilinadi. Bundan tashqari politsiya boshqa mamlakatlarda ham shunga o'xshagan jinoyatlar va ularga Vihmanning aloqasi bor yo'qligini tekshiradi.
Biroq 2020-yilda politsiya to'plagan dalillarning yarmini o'rganib, faqatgina 5 ta jinoyatda Vihmanning ishtirokini tasdiqlaganligini ma'lum qiladi. Vihmanning jinoyat sabablari va bu ishlarga aloqasi bo'lmasa-da, Kurtni o'zidan ko'ra yaxshi bilgan yana bitta odam bor. Bu uning 10 yoshga kichik ukasi. Ammo u politsiya bilan gaplashadimi? Endi bunisi aniq emas. U akasiga juda bog'langan bo'lib, undan hatto eng oddiy masalalarda ham maslahatlar so'rab turgan. Kurt o'zining xayrlashuv maktubida ko'rsatmalar bergandi. Ularni shiriflangan xabar deb ham qabul qilish mumkin. Masalan, u yerto'laga graverish tepa qismida to'planib qolgan suvni faqat juda ham ehtiyotkorlik bilan haftada bir marta tozalab turishni aytadi. Bu ukasi uchun juda ham g'alati xayrlashuv maktubi edi. Ehtimol u Kurt haqida ko'p narsani bilar va vaqti kelib aytib berar.